Audio Jungle. Salom do'stlar, Fenzorks kanaliga xush kelibsizlar. Xush kelib, bugungi rolikimizda sizlar bilan birgalikda Granny 3 o'yinini o'ynab, maza qilib dam olishga harakat qilamiz do'stlar. Do'stlar, videoni boshlashdan oldin albatta like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Biz bo'lmasam boshladik. Xullas, mana bu eshikni isqirtda ochib oldik. Mana bitta qaraymiz, skelet брат yotibdi. Xullas do'stlar, bu video juda ham qiziq bo'ladi. Albatta like bosib qo'yinglar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Ha do'stlar, bu mani YouTube kanalimning birinchi videosi, shuning uchun qo'llab-quvvatlavorasizlar deyman. Do'stlar, bu videoda xola bor, Granny, ya'ni tog'a yo'q, Grandpa. Nega desanglar, bundan oldingi o'yinda tog'a bilan xola 2 ga 1 chiqarib hit qilardi. Mana do'stlar, ko'rgan bo'lsanglar kerak, shunaqa sanyadan qilardi asabni. Yaxshi. Ikki tomondan keladi. Mana masalan, Granny bu yoqdan kelsa, tog'a bu yoqdan keladi. Ha, bu yoqdan qochgunimcha tog'a otib qo'yadi. Xuddi shunaqa gap. E, qani, qani, qani. Qani. Vo. Vo, Granny tez yuguradigan bo'lib qolibdimi? Qoch, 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 qoch. Qoch. Yaxshi do'stlar. Yo'qol endi. Ko'rdik. Qo'y buni. Isqit yugurib keladi do'stlar. Xo'sh. U aynan shu kerak edi do'stlar. Yaxshi, ochib qo'yibdi boya. Xo'p, endi nima qilamiz desanglar do'stlar, biz endi xo'sh, o'q qidiramiz. Bu qo'limdagi rogatga berkitilgan javonni kaliti. Mana bu yerda o'q bor ekan do'stlar, yaxshi. O'tir, bitta chichqoq. Yaxshi, endi Grannyni qoqishtirsak bo'ladi atak. Granny. Voy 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 voy. Qoch, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Ey xola. Keling xola, keling. Yo'qoling xola, uyalmaysizmi? Yoshingizni qarang. Uyatmasmi? Yoshingizni qarang. Yo'qoling xola, yo'qoling. Mana sizga xola. Ey xola, ey. Xolada uyat degan narsa yo'q do'stlar. Chunki u bo'qdi. Yeah, boy. Xola, lekin nogironga o'xshayotibsiz atak. Xullas do'stlar, biz nima qilmoqchi edik? Ha, o'q topib qildirish kerak. O'q topish kerak endi. Do'stlar, o'q qidirib, endi 2 soat o'q qidiramiz. Mana do'stlar, o'q topdik. Bitta faqat bizga ikkita, uchta kerak. Nega desanglar, o'ziga Xullas do'stlar, ana u nogironni uxlatdik. Ana endi do'stlar, mana bu raketkani olamiz, olamiz raketkani, olay chichqoq. Endi pastga yuguramiz do'stlar. Masalan, nima qilamiz desanglar, oynani sindiramiz. Yomon bola bo'lamiz biz, yomon bola. Mana bu kerak. Yaxshi do'stlar, fuse topildi. Lekin hozir bu bizga kerak emas. Bizga bu narsa kerak, aynan shu narsa kerak. Sizlar qayoqdan qochasiz desanglar, men eshikdan qochaman. Hop, hop. Odam isqirt uyg'onib qolmasin ish qilib. Qayoqqa ikki yarim minutga uxlaydimi? Eh, do'stlar, videoga like bosib qo'yinglar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Shunaqa sifatli kontentlar uchun albatta. Oppa, вот kokos topib oldik, do'stlar. Lekin kokos nimaga kerak bilmadim. Mayli, do'stlar. Oppa. Do'stlar, keyingi o'yin nima haqida bo'lsa, o'shani aytib ketinglar. O'sha o'yinni o'ynayman. Biza tanga nimaga kerak? Men baribir metrodan qochmasam, eshikdan qochaman. Metro ishlamay qolsa, voy, kim aytdi, do'stlar? Grannyni ko'rdim sizlarga, ey. 200 kilometrdan ko'radi bu g'ilay. Yaxki. Agar bo'lsa peshonangni poylayman hozir. Ke, ukam ushlasan birga bir, ey, bo'q. Bu ke. Ke. Ha, qoch, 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 qoch. Negr battar bo'l. Yo'qol. Isqirt kirma bu yoqqa. Loy. Men pastga tushishimiz kerak biza. Ne tepaga chiqib ketdik? Pastga tushamiz, do'stlar, pastga tushamiz. Yo'qol. Grinni qulayotganda qochishga ulgurmayman. Shil to'sib qoladi. Fuse qani? Do'stlar, mana fuse. Endi buni tepaga olib chiqib, shu joyga tiqamiz. Fuse tiqamiz, akalar, fuse. Xo'sh, do'stlar, endi mana yetib kelyapmiz va yetib keldik. Mana bu yerga fuse tiqiladi. Yaxshi, endi pastdagi tizimni olib tushamiz. Va bizga gugurt bilan xoda kerak bo'ladi. Nega desanglar, qarg'ani uchirib yuborishimiz kerak. Agar tog'a bo'lganda pistoletdan olib o'ldirib yuborgan bo'lardik. Lekin tog'a yo'q. Bilmadim nega. 5 minutes later. Xo'sh, do'stlar, mana endi pastga tushamiz. Bu yoqdan tushamiz. Bu yoqdan o'tamiz. Bir aylanib keldik, do'stlar. Qon yurishadi, qon. Xo'p, ana endi buni kaliti tepada tomda aytganimdek qarg'ani oldida. Qarg'a isqirt bermaydi, cho'qib oladi qo'limni. O'yindagi qo'limni, do'stlar, haqiqiy qo'lim cho'qisa u bir balo qilib qo'yaman. Xo'sh, do'stlar, endi hop. Mana gugurt kerak bo'ladi. Keyin xoda. Xoda menimcha oshxonada bo'lishi kerak. Tez ochani green kelib qoladi hozir. Yaxshi, do'stlar, ochdi. Endi biz bu yoqqa kiramiz va bu yerga xoda kerak. Va endi biz mana Teddy bor-a. Yaxshi. Teddy olmaymiz hozir, do'stlar, chunki hozir biz bekordan bekorga o'lib ketamiz. Aytganimdek, xoda ham bor. Liftdan chiqib ketaveramiz. Xo'sh, do'stlar, endi mana liftdan chiqyapmiz. Yaxshi ulgurdik. Mana isqirt keladi hozir. Ko'rdi, ko'rdi, ko'rdi. Granny qoch! Men mana buni ye. Chichqoq oldimdan kelib qoldi, do'stlar. Isqirtlar yomon, luqlar. Nogiron. Nogiron, do'stlar, qolib ketdi, chunki u oyog'i ishlamaydi. Mana, do'stlar, qarg'a uchib ketgan. Oppa. Buni endi mana bu yerga kelamizda, yo'qol deymiz. Pastga tushib ketdi. Isqirt o'sha yerga ham yetib boradi hozir Granny. 5 minutes later. Ochamiz, buni kirgizamiz, tiqamiz va bosib yuboramiz. Oppani, oppani akalar bo'ldi. Endi hop, safe key kerak. Safe keyga qayerdan olamiz desanglar, o'sha yerda bo'lishi kerak edi. Va yo'q. Biz metrodan qochmaymiz. Obbo, metro narsasi chiqib keladi, har doim, ey. Naryoqda taxta bormidi? Taxtani qayerda ko'rdim? Ha, xola, ko'chani aylanmoqchimisiz? Aylanavering. Hop, naryoqda edi manimcha taxta. Obbo, hozir Granny ko'rsa kerak. Mana uni orqasida bo'lishi kerak. Obbo do'st, ey, Slenderina o'la. Xo'sh do'stlar, endi taxta qayerda bo'ladi desanglar, endi taxta 200% bilan pastda, ya'ni podvalda bo'ladi. Eshitani garing. Mana. Mana isqirt keladi, qaranglar. Ozgina kutamiz do'stlar va ana isqirt keladi. Mana do'stlar keldi. Ay ay ay. Vay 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 vay. Mana do'stlar endi chalg'itdik. Chalg'itma zarba. Do'stlar chalg'itdik, endi u nariyoqqa ketdi, lekin biza sekin sirpanib tepaga chiqamiz. Tepada safe key bo'lishi kerak. Seyfni ochamiz keyin do'stlar. Tepaga chiqamiz. Ey o'la og'zingga sani. Do'stlar u og'zi sassiq uni. Ko'ryapsizlar, chini sap-sariq. Va o, как раз shu narsa kerak edi. Как раз shu narsa kerak edi do'stlar. Seyfda emas ekan. Oppa. Xullas do'stlar, mana bu pastga tushamiz. Hozir pastga tush. Tush. Yaxshi. Xullas do'stlar, hozir Granny bilan xayrlashamiz. Eshitdi deb o'ylayman. Yaxshi do'stlar, mana buni ochamiz. Xullas do'stlar, yetib keldik va nihoyat. Granny. Granny. Ey Granny. Qayerdasan, ey neger? O neger. Nogiron? Nogiron. Ey, Slenderina o'lib ketdi. Xayrlashgani kelibdi do'stlar. Granny nogironmi? Bu do'stlar xayrlashmasdan ketaveramiz. Battar bo'lsin. Xayr, Grandpa'ni tirib yotgan mashinasi. O, ana, qani, qani. Xola qanisiz? Xola keling tez. Xola keling. Nima bo'pti, yo'qolib ketsin. Mana do'stlar, qochyapmiz uydan, mana bu uy. Voy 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 voy. Voy, bekor tushib ketdim, bekor tushib ketdim, bekor tushib ketdim, bekor tushib ketdim. Ana kelyapti, qoch, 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 qoch. Qoch! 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 Ay do'stlar, o'lib ketdim. Eh do'stlar, o'lib ketdim. Ana endi do'stlar hozir xayrlashmasdan yo'qolib yuboramiz. Xayrlashsa bo'lmasa ekan, tez-tez yo'qolib olish kerak. Biroz sizga ham xayrlashsa kerak tog'oyi. Granny, bo'qimni yesan, bo'qimni ye. O'lib ketlaring, uylaring bilan yo'q bo'lib ketlaring. Shuni olib ketaman. Bunga hech narsa qolishi kerak emas. Ey, astag'firulloh. Xayr, bo'qlar. Ketdik. Mana nihoyat do'stlar, mana qochdik. Mana Granny bechora. Mana Granny yo'q, anaqa Slenderning orqasida turibdi, og'zini ochib. Ko'rasizlarmi, tishi sassiq do'stlar. Sap-sariq, og'zi sassiq, voy. Mana do'stlar, videomiz shu joyda yakun topadi. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yinglar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Sizlar bilan Fenzorks bo'ldi. Ha do'stlar, boyagi gapimni aytib o'tishim kerak. Deyarli, biz yangi yilgacha 100 ta bo'laylik, хотя bir do'stlar. Albatta hammanglarga omad, yaxshi dam olinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.